15 asrning 2-yarmi 16 asr boshlarida Movarounnahr va Xorasonda, xususan Hirotda badiiy adabiyot, ilm-fan va san'atning rivojlanishi o'zbek mumtoz adabiyotining asoschisi, davlat arbobi va insonparvari, shoir va yozuvchi Mir Alisher Navoiy nomi bilan bog'liqdir. Uning asarlari institut xazinasida keng namoyish etilgan. Ko'chirib yozish va yaratish san'atiga ko'ra hamsa eng birinchilardan biri bo'lib, u quyidagi dostonlarni o'z ichiga oladi: Hayrat ul Abror, Lali va Majnun, Sabbai Sayyor, Farhod va Shirin va Saddi Iskandari. Ro'yxat 1984-yilda nostalg dastxatda kotib Abdulmajid tomonidan ko'chirib qayta yozilgan. Abdulmajid Alisher Navoiy asarlarining maxsus mirzosi kotibi bo'lgan. U muallifning hayot davrida hamsani ko'chirib qayta yozgan va shoir xattotning ishidan mamnun bo'lgan. Ushbu nusxa eng yaxshi nusxa deb hisoblanadi.